Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan man Fazer NPC salomlashib qo'ygan. Miranshon. Assalom aka. Qattiqroq gapir. Assalom. Baqiribroq gapir. Buva. Nima yurasan? Короче, выживание boshladik. Daraxtlarni sindirib yubor. Ana, manga yordamlashib yubor. Ana yerda daraxtlarni ko'ryapsanmi? Ey, uka. Uka, garangmisan? Ana daraxtlarni ko'ryapsanmi? Ha, ko'raman. Ana shularni sindir, tushundingmi? Mana bunaqa bloklarni sindirda. Qara. Boshlaylik. Man yo'q, buni emas. Mana buni sindir. Mana buni sindirasan san. Olim turibdi. Mana, mana, mana. Mana. Uka! Ey, братишка, qarasan. Mana, mana orqangga qara. Ey, orqangga. Ey, mana ekansan. Mana, mana bu daraxtdan chopib mana bu yoqini. Qara, bosayotgan Mana, joyingga. mana keldi, mana. Blok qo'ygan joyingga mana shu yoqda sindirib turasan. Qani blokli? E, orqangga qara. Man Ha, mana ekan. E, man это qazima. Buni emas, mana, mana. Bu mana buni qazisan, mana. Mana shuni. Tushundingmi? Mana shu qaziysan. Mana shu. Bosib turgan. Qani, mana ham sindirishni boshlayman. Obunachilar, sizlar esa kanalga подписка tashlab qo'yinglar. Video yoqayotgan bo'lsa, like bosinglar. Hali ukam bilan yana dam olish kuni boy va kambag'al chiqaramiz. Man boy, u boy bo'ladi, man kambag'al bo'laman. To'g'rimi, ukam? To'g'rimi? To'g'ri deyman. Bo'ldi. Endi. Oxirigacha sindir. Hamma o'sha bloklar qolmasin-da. Mana ularni Birinchi marta o'ynayapti, o'shanga yaxshi o'ynayolmaydi. Birinchi marta emas, endi anchadan beri o'ynayapti, faqat yaxshi o'ynayolmaydi. Tushunmaydi bloklarni. Yaxshi. Ana shularni sindirir o'sha bloklarni, tushunding? Вот, tezroq bo'lishi kerak. Ha, daraxtlarni sindir. Bo'ldi. Yur. Yur. Yomon ekan. Kam. Daraxt Kanalga obuna bo'ling, iltimos sizlardan. Millat oq. What the heck? Miron? Miron? Qayerga yurib ketasan? Mani orqamdan yur. Yuraman. Vestaga yashab olaylik, obunachilar. Buni qilayman. Anaga qarang. Uka, sindirib tur mana shularni. Sindiraman allaqachon. Hozir narsalar yasayman. Nima tashlading menga? Ishdan tashlaman. Mana narsa kelyaptimi? Qayerdan keldi? Sandan kelyapti mana. San turibdi. Jim tur. Bitta qilich yasab olaman o'zimga. Ukamga bitta qilich yasab beraman. Uka, Miron. Ha? Mana biz qilich sanga. To'xta! Orqangga qara. Qilich sanga, qilich ol. Oldim. Ana, mana bu bos, mana bu bos. Bo'l. Daraxtlarni menga tashlab ber. Daraxtlar? Qanday daraxt? Men tashlab berdim. Qani tashlaysan narsa? Ber, tashlab beraman uka. Yaxshi bilmaydi endi. Kichkinaligida. Yedingda san bir Minecraftni olding. Yoshligimizda akam bilan Minecraft Rahmat. o'ynagan. Yaxshi. Mana orqamizga qarasa, ana ukam daraxtni qo'yib qo'ygan. Sen nima olding qo'lingga? Mana shu qo'yib qo'y. Ana shundan. Qo'yib qo'y. Qo'y, mana bu yoqqa qo'y. Qo'ydim. Yana bitta qo'y. Qo'ydim. Yana bitta. Uy quramanmi sanga? Qo'y, bo'ldi. Qazib olamiz endi buni. Obunachilar, ukam yaxshi bilmaydi-da. Maqtashadi. Eldan baqa yurma. Bitta joyga tor. Sizlar esa kanalga подписка tashlab qo'yinglar. Biz 50 ta bo'lishimiz kerak. Aka futbol o'ynayapti. Bitta ukamga. Poyezd yo'li qilmaysanmi? Yo'q. Qara. Senga syurprizim bor. Nima qilibsan? Ma. Ol. Ura. Olding? Qani? Ana, mana. Qo'lingga turibdi. Qara. Yana senga лопата beraman, ma. Лопата ol. Лопата qani? Tushdi? Bo'l, olgan bo'lsang yaxshi. O'zimizga bitta bloklar yasab olamiz. Endi bitta kiyma. Men uy yasayman. Uy yasash. Kirkamiz yo'q-a? Uy yasaymizmi, Tohir? To'xtab tur. Ana shu bilan, ana shularni sindirib tur. Men yana senga narsa berdim. Qani? Ha, Qo'limga tushdi, mana ko'rdim. Yaxshi. Endi daraxtlarni chopamiz. Sana manaqa jipper borki aytmayapman. Ungacha man tosh topib turaman. Sen chop tur. Mana bunaqa narsa borki. Qara, mana bunaqa narsa qo'lingga bor. Kalla urishtirma. Mana bunaqa narsa bormi qo'lingga? Qara mani qo'limga. Bor mana. Bu emas, mana bu, mana bu. Ana shuni oldin man bilan borki, ana shularni sindir. Ana shularni. Tushunding? San man bilan sindir. Mana shularni. Tushunding? Muzlatib tashladim sen. Ana shularni sindir. Sindiraman. Bak yoniga kel, sindir. Oson bo'ladi. Mana tepangga bor. Nima ekan? Qara, tepangga bor ekan. Mana. Mana. Yaxshi, ana shuni ham sindirib tur. Man shaxta topib turaman ungacha. Ikkalasi uy qilamiz. Man orqamdan kelgan. Man ismim ko'ryapsan. Men qanisan? Mana. Sakrayman. Qayerdasan? Bo'lib olaylik. Ana shu yoqqa. Hozir. Shaxta topdim. Shaxtadan tosh qazib olamiz. Qayerdasan? Orqangdan ketaman. Ha, orqamdagi. Tezroq chop. Suv ichib dedim. Kelasan? Kelaman mana. Братиш. U bilan urmaye. Kallam qara. Ovqat ham topishimiz kerak. Man uchib ketaman. Бля, adresim. Qani, qazib olaylik. Uchib olmayapti. Qazi mana buni. Ey garang. Ha? Mana buni qazi. Hozir Oy, oy, buyoqqa. Buyoqqa meroq. Uka. Qani, buni sindirib olamiz. 200 bor desanglar obunachilar, da bor, mani ham ukam bor. Faqat xolamni balasi. Lekin ukam, родной. Yaxshi ko'raman lekin. Mana shu ukam. Qazyapsanmi? Qazyapman. Bu man emas, bu man bu bilan. Man bu bilan qazi. Ha, topdim. Ikkalam urma, ko'rmayapman. Mana qo'limda turibdi-ku. Mana oldim. Ha, ana shu bilan chop. Mana shular mana buni sindir. Boshini mana bunaqasi sindirdi. Ichini, Sindirib tashlay, короче, ana shular. Manga o'xshab. ichini ham sindiraman. Ha, hamma joyi sindir. Sement bilan yoqtashyapsan. Sement emas, tosh. Emas, sindiraman, sindiraman. Man sindiraman. Sen buni sindir. Ol bloklaring. Oldim hammasini. As. Ikkita. Aa, хорош, хорош. Yo'q, tashyapsan. Obunachilar, pauza qilmaymiz bu videoda. Qilsa ham kelamiz. Qazi. Qazyapman. Yaxshi. Sizlar esa kanalga подписка tashlanglar, qiziq chiqayotgan bo'lsa, kommentariy yozib qoldiringlar. Qiziq chiqmayotgan bo'lsa, bilmadim endi. Mazqasi. Qazyapsan? Qazyapman. Yaxshi. Smentlarimni tashlab. Kecham tushyapti. Divan pivan ham yasash kerak-da. Kech qolib qoladi. Уже обед tushdi, обед. Bog'chaga Smentlar, smentlar. Ol. Oh, oldim. Mana buni ham sindir. Mana sindirib oling. O'tda qo'yiladi. Qanday ekan? Yoqtash Uka, skinim qanday, chiroylim? chiroyli. Saniki ham qolishmaydi. Obunachilar, bizani skinlarimizga ball beringlar. Ukamnikiga, ayniqsa ukamga beringlar ball. Chunki ukam yomon chiroyli skin tanlagan. O'zi man tanlagan skinimni tanlab olganda ukam. Kirisari qilib. Jinni hadbondan sotib oldim ekan. Ha, I nima? Chop man bilan. Kecha. Qo'yib yuboraman. Uzr. Qo'shyapsan. Man bilan sindirib olay. Sen sindirma man bilan. Yoniga kel. Mana shundan yoniga kel, sindir. Ha, ikkinchi yerga kel, shunday kel. Yoniga kelib sindirsang, sanadi. Ancha blok yig'ib qo'ydik, o'zi ham bir стак. Man qilich olaman. Qilich bilan qilaman. Qorong'i tushib, mob bilan o'chirib qo'yadi. Давай yotoqxona qo'yish kerak, свет qo'y. O'g'lim, mob bilan o'chirib qo'ydim. O'chirdingmi? Kechasi ham anaqa qilaveramiz. Moblar xalaqit bermaydi endi. Kechasi ham qila olaymi? Ey! Qo'ling bilan qazima. Ha. Qarang, mana bu bilan qazi. Mana. Qilich olaverman. Mana bu bilan qazi. Qilich oldim. Sankisi nima? Mana bu bilan qazi. Mana. Ana shu bilan qazida. Qo'ling bilan qazisang blok tushmaydi. Toshni oldim qo'limdan. Sindir. Sindira olmadim. Bir стак yig'dim man. Bir стак ni nechta yig'imman? Man bosib turaman bunday qilib. Qani? Man to'g'rilab olay inventarimni. Qani bu Oltin. Buni qo'yamiz. Ey, bloklar. Buni bir qo'yamiz. Oo, kirib oldim. E? Uy. Blok olma, blok olma. Olmadim. Sindir. Наоборот. Sindiraman hozir. Bir стак u man bitta topaman. 64 ta yo'q. Maniki shunaqa hozir. A, sindi kirkam. O'yasin dedi. Hozir senga kirka yasab beraman. To'xta, qansan? Mana man Mana mana. Nima bu elimdagi? Versak deyman. Nima qilaman? Yor. Qara. Qansan? Mana. Mana bu yoqqa kel. Qayerga topsan? Man tashlab ketmay. Baxki. Orqangdan boraman. Men cho'chqa topdim. Cho'chqani o'ldirish kerak. Bizga Seviymiz. yaxshi, baxki. Bitta joyda tur. Ma. Nima? Mani yonimga. Ana tashlab bergan narsalarimni ol. Orqangga qara. Yur. Yur. Yurdim. Bo'ldi. Olding to'xta. Nima? Mana buni ham ol. Uf, jonga tevaman. Narsalar beraman, наоборот, kuchli. Bo'ldi, sig'may joy. Joy qani? Joy qolgan. Qarang. Qani? Ol. Olibsan-ku. Rahmat ukam. Men olaman olgan narsa. Qani rahmat? Ol, mana bu yerdan. Mana ol. Nimaga? Qilichmi? Yur. Qilichi bor. Ha. Mana bunga kirdi, mana bu bos. Bosdim. Endi bu yerdan kerak narsalarni qo'y. Ha, bu keraklari. Endi mana bu toshliklari borku, mana buni. Mana shularni qo'yda, tushunding? Mana shu yoqqa qo'y. Birinchi. Be. Hozir obunachilar, ukam yordam beraman. Kutib turayotganim uchun uzr. Hay, go'sha baba. Ha, cho'chqani o'ldiring, go'sht beribdi. Men 15 ta qo'yib Ukam 26 ta blok yig'ibdi, obunachilar. Mana. To'xta. Ism menga qarada. Uy quraylik, iltimos. Menga qarama. Phaser MC. Qorong'i bo'lib qoldi, uxlaymiz. Yo'q, jarang uxlamaymiz hali. O'zimiz ana qo'ylarni o'ldirishimiz kerak. Yur, bu yoqqa kel. Qo'y. Xayr qo'y, xayr bo'l. Xayr bo'l. Bitta joyga tur. Turdim. Xayr kesib qolarmi, olsa siz yur. Moldan narsa tushmaydi, garang. Olsa, Mol yaxshi emas. olsa qo'yib. Mana man ko'rding? Nega? Hozir narsalarni qo'yib olaylik. Emas. Kafeda yoqamiz a? Yomon sovuq. Kalam qimillatib. Uy yoqma, yomon sovuq bo'libdi. Mana hozir bosdi. Kalam qimillatib tashlayman. Joy yo'q ekan. Menga qara. Nima? Ah, o'pdim. Go'sht berasanmi? Ha, hozir. Suyana to'g'risan qoch. Garang, men qayerda tushasan? Almashtirib Pichka. Uchmayapman-ku. Mana shu yerdan uy qurishni boshlaymiz, короче. Короче, mana Sebastian. Mana shu yerdan uy qurishni boshla. Men blok olaymi? Hozir senga bloklar beraman. Tashlab. Sen uy qurib turasan. Sanga. Yo'q. Ikkalamizga. Ha, ikkalamiz. Katta uy yasaymiz-da. Hozir. Kuchuk tur. Ey, mana chiqarib qo'ydim san ko'tarib. Qani? Ya. Tashla. Va, Tashla. tashladim. Qara, senga blok tashlashni o'rgatayim. Mana bunday qilib turasan, blok tashlaysan. Ha. Olding? Qani? Endi qurishni boshla. Men qo'ylar o'zimizga ovqat olib kelaman. Obunachilar, sizlar kanalga obuna bo'linglar. Qo'shib keldim. 80 marta aytaman, obuna bo'lsanglar. Birinchi, ikkinchi, ana itlar yurib chiqadi. Hech narsa yo'q. Itlar yurib chiqadi. Qaysan, qaysi? Ey, narsa, ko'cha boshlaysan. To'xtaldigan. Yordam kerakmi, yordam kerakmi? Qaysi? Ana ekan. Daraxt olasan. Qaysi? Mana ekan. Bekinmachi oladi, Narsalar man bilan qazi. Sen uy qurishing kerak, yarang uy qur. Quruqlab ketaman. To'xta, bloklar menga tashlab ber. Hozir men uy quraman, sen narsalar chopib turasan, xo'p? Mana tashlayman. Tashla. Bosib tur. Bosib tur bir minut. Ana, Tashladim. ana shunday qilar ya, yana mana buni tashla. Ha. Bo'ldi, bo'ldi. Mana tashla. Blokdan tashla uni. Tashladim. Tashlading? Qolma blok. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Bo'ldi, tashlabsan. Oldim. Uy quraman. 63 sak. Qarara. Короче, boshqa uy quramiz. To'xta, garang. Hozir men sen men bilan chopib tur-da. Qara, Itlarnimi? men bilan chopib tur. Qo'ron bo'ldi. Quyi kerak, ittalab ham tushadi o'zi. 1 minutda. Hali 1 minut o'tdi. Yotoq. Videomiz 16 minutdan beri o'ynaymiz. Yotoqxona bor. Yotoqxona yo'q. Menga ham yo'q. Garang, Qanday uxlaymiz? yotoqxona uxlamaymiz. Nimaga yotamiz endi? Kecha. Bo'ldi, men uy quraman, sen men bilan chopib tur, men daraxtlarni. Tushundingmi? Bitta ham joy qolmasin. Men daraxtlarni chop. Daraxt mana. Boray. Men bilan chop, men bilan ana. Qurum. Jahlim deyman. Men bilan chopasan-da. Xos suyib. Ana chop. Oxiri hammasi bitta ham narsa qolmasin. Mana shundan bitta ham narsa qolmasin. Suyi. Samollar olib Biza qurib olamiz. Mollar tushirib ketsin. Mol hali yo'q. Molni yesin, ittalab mollar urush keladi ham. Qo'ylarni o'ldirib, ikkita kravat yasab olamiz o'zimizga. Keyin mazza qilib uxlaymiz. Shu joyda выживания ni 3-qismi ham tugaydi. Yotoqxona yo'q. Bilsanglar obunachilar, birinchi qismi men bir o'zim edi. Bu 3-qismi выживания ni bir o'zim emas, ukam bilanman. A? Hali topdim. Sarim bo'ldi o'sha. Bozorga boraman. Qani, ko'rsatchi. Yurdi. Qarasa. Mana. Boshlach. Heydi, heydi. Burasana heydi. Ha, quyosh chiqyapti. Yes. Ana endi sen narsalarni ovlab tur. Ana qo'ylarni o'ldir. Quyosh ko'rsatdim senga. Ha. Ko'rdim, quyosh ko'rsatding. Quyosh chiqyapti ekan. Ana quyosh chiqyapti. Chiqib bo'ldi quyosh. Achchiq bo'lmay, garang hali kechqurun. Mana tepa qarasamiz. Bilaman. Senga kechqurunda mana. Maniki, mana quyosh. Mana. Ha, endi bilaman. Bunday evatchi bunday. Bu quyosh qurib. Qani, unda qurishni boshlaymiz obunachilar uyimizni. Sen uy qurdingmi? Ha, men uy quramanki. Burma beton. Beton dedi. Men smentlar qolmadi. Senga sment beraman. Qoch. Qoch. Sment beraman. Ol. Be, ha, be. Be. Oldingmi? Qani? Bo'ldi, menga beribsan, bo'ldi. Qolmadi boshqa. Yana yig'aman ketdim. Yana o'sha hozir berding-ku, ana shu narsani chop yana menga. Kubada yig'aman. Qani? What Quyosh the? chiqib bo'ldi. Bilaman. Hali ham qo'ylar kiymadimi? Qo'ylar qidirib keladi. Kuzatuv kameram turibdi. Man ikkalamiz shuncha joyimiz bor. O'zi obunachilar deraza uncha ham shart emas. Shartda albatta, shart emas deysalar, ahmoqsizlar. Meni qo'y, meni. Qo'chqor topdim meni. Qanaqa ekan? Bunday. Chop, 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 chop. Biza кровать qilishimiz kerak bo'ladi. O'ldir. Ana uni ham o'ldir. Tez qo'chqorlarni o'ldir, o'ldir. O'ldi, o'ldi bittasi. Ana mamuni ham o'ldir, mamuni. Xo'roz, xo'roz. Ovqatini ol. Yaxshi. Meni, meni. Meni. Omadimiz boqdi. Endi oldim. O'ldir, ha, o'ldir, o'ldir. Qayerdasan? Bor, bor oling. Oh, o'ldirdim. Hela bitta. Hela o'g'li. O'g'li olaydi. O'ldir. O'ldi. Yana yo'qmi? Yo'q. E, men bilan sindir. E, Sindirolma. Qilich bilan emas, men bolta bilan sindir, qara. E, menga qara. Men bu bilan sindir. Men bu bilan. Men buni sindir, men bu. Bolta. Qara, men buni sindir. Meron. Men buni sindirasan-da. Men buni tushunding? Men shuni sindir. Mana shuni. Yo'q, men buni sindir. Mana. Mana. Men buni sindirda. Tushunding? Ko'rdi. Sindirib qo'ysang, men ishimizni davom ettiraman, uyimizni quraveraman. Esa uy qurib короче. Свет larim kim olib ketdi? Yo'q, aytuvdi. Kim olib ketdi? Yo'q. Olib ketdi. Mana. Свет lar berdi. Voy ya. O'ylatma akajonim, charchaysiz, o'ylatasiz. O'ylatasiz, charchaysiz. O'ylatmasiz, Ona. charchaysiz. Cho'tga chiqibdi uy, qara. Yo'q deydi. Hopma. Bu sürüyor ne? Yo'q. Ben o'sirdim. To'g'ri o'sirma, men o'sirdim. Good game. Man to'xta, mana buni qilay. Yot. Sizlar Akam yotish kelayotgan oyog'imga yotibdi. Qaysi bo'lsa deydi. Men o'sirdim aka. Ben yomon. Tohir qansa? Mana man. Men ekansan bo'y boraman. Bloklar ololma. Olim aka, bloklar ololma. Beraman. Oyog'im og'riyapti aka. Kelyapsan. Ha, sen shu qilib turaverma, uyimizni quraman. Tozma mana sement olib keldim. Mana beraymi? Ha, be, be. Tashlab qo'y, o'zim olaveraman. Ha. Oling. Tashladi. Rahmat, rahmat, barat. Hozir olib kelaman. Endi yo'qol. Endi yo'qol. Mana yo'qol deyapti. Mana o'ylayapti. Ay, Yo, mana qo'chqor. Topdim-ki. Qo'chqor. Yo, mana topdim. Hayda. O'ldir, o'ldir, o'ldir. Masuka, masuka. Qani, qani? Mana, mana. Qaysi tarafgasan? Mana. Hey, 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 hey. O'zi qaysi tarafga yuribsan? Bitta xo'roz bilan O'ldir, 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 tez. qaysi? Ay, yara aniq ketdi-ku, o'ldir. Men tovuqni o'ldiraman bu yerdan. Masuka, masuka. O xo'rozmisan? O'ldi. Xo'roz o'ldi. Xo'roz qayerda? Hali mollar yo'qmi? E, sen gram yo'qmi? Tashlab yubor. Endi yo'q. Mana bu yoqqa qara, mana bu yoqqa. Mana go'sht bor. Mana bu yoqqa qara. Go'sht tashlayman. Ha, tashla. Qarada, bu Sen go'sht tashlayman. Ha, be. Sen go'sht tashla. O'zim tashlab yuboraman. Ol, ol go'shtni. Hech narsa yo'q ekan, hech yo'q. Yaxshi o'ynaymiz, a? Aka o'ynaymiz. Ana chotga yuguramiz. Sizlar esa kanalga like bosinglar. Hali ham like bossin. Qara. E, oma, manga be, manga tashlab, manga be. Sen kechirasan, mana tashladim. Ol. Qachon yig'lama. Yana mol topib kelay. Qani? Yana topib kelay mol deyapman. Berganing qani? Berganing berdim-ku go'shtni. Ha, inventarimni ekan. Bo'l. Qani? Mana buni sindir, mana buni. Qaysi? Mana buni sindir. Ol. Qayda? Qayda ekan bu? To'g'ri so'raman. Vertolyotga. Tut. Adashib qolyapman. To'xta. Uyim ko'rib olay. Qayda ekan uyim bo'ldi. Adashmayapman. Yaqin joyda turibman. Qancha o'zing? Qaytib qoling. Mana man. Orqamdasan. Qayda ekansan bo'l ko'r. Qabul ko'rsam. Olasan ha shu manzil bo'yicha. Ha, uyini olyapman. Kim bayram bo'lar? Ana uyimizni olyapman. Bitta o'g'lim bor, o'sha adashim to'rtini bo'ldi. Men bordim. Ular bor. Tort yedik, shashlik yedik. Yo'q. Hozir video ketyapti, shuni aytish shartmi? Obunachilar havas ketyapti. Shuni aytish shartmi deydi-ki. Endi ekansan bo'lib boraman uyini olib. Blok olib boraman, qara. Yeman ekan. Ya. Ko'rdim-ku. Gapirma, gapirma, gapirma. Qo'chqor topdingmi? Qo'chqor? Ha? Qo'chqor topman. O'zing qidir. Men topolmayman. Men uyg'urmanki, o'zing qidir o'shanga. O'zim ko'p qidirdimki. Sendan ko'ra mazza qilib yotib tur. Tashqari Ha, uyg'uraman. issiqqina sovuq bo'lsa edi. Mazza qilaydi. Hey, qo'chqor bolasini topdim. Bitta orqa haydab kelib o'ldirdi. O'ldirdi. Bo'sh qani? Ha, bo'sh. Qanaqa qo'chqor o'ldirding? Bo'sh. Qo'chqor o'ldi, qo'chqor o'ldi. Qani qayoqqasan? Mana bu. Go'shtini tushdimi go'sht? Go'sht. Go'sht tug'yapti. Qani qayoqqa o'ldirding? Yo'q, ko'rsataman. Ko'rsat. Uyini ichi. Bu yoqqa. Qayergasan? Mana men. Ko'rdim. Boraman. Mana qo'ldaman. Yonimga kel. Menga qara. Bir, mana, man. Bu yoqqa o'tdichi. Nima deysan? Men yorog'imga kel. Nima deysan, bacham? Oy, Ha, bo'ldi. Ha, bo'l qayoqqa o'ldirding? Qani ko'rsatchi. Bunaqa dedim so'zimni. Mana, Mana shu yoqqa. Hech narsa o'ldirmagansan. Kaltakda. Bormi o'zingga? Qo'chqor topaman. Birovlardan qo'chqor topib kelaychi. Ot. Bitta yana ot ko'rdimda. O'ldir. Katta ot, shunda. Ha, o'ldir. Boraman. Ketaman. Qayt, qayt orqangga, qayt. Uyni topolmaysan, qarang. Qayerdasan sen? Ko'rib Uzoqqa turibman. ketma. Sen ko'rib turibman. Yo'q, lekin qayt. Narsa ey, mana bu. Mana oq beton topdim. Kim qildi? Men oq beton. Oq beton qildim mana. Oq beton topdim. Mana shu yoqda topdim. Oq beton emas. Oq beton-ku. Oq tosh. Yo'q. Bildim. Ay, qo'lim bilan qo'yapman. Mana obunachilar uyingga kirib oldim. Mana ukam ham kiribdi. Uyingga kirib olsang, oyog'ingni qo'yib ol. Mana oktobusda kirib kel. Voy, bir minut kutib tur. Orqaga qayt endi. Men yonimga qarasa. Hey, ekansan bo'ldi, yaqinlashtir. Turding. Narsa quraman. To'xta, narsa qurib. Ana shu to'xtab tur, to'xta. Bacham. Hey, ko'k narsani ko'ryapsan, nima? Oyog'ingni buyoqqa. Mana sen ko'ryapman. Uka, salom. Hozir boraman. Men blok olib kelay. Qanday kiray? Qanisan? Qanday kiraman? Mana mana eshik bor-ku oldinga u. Ha, mana kiraman. Darvozadan kiraman. Mana bu. Ketdim. Surtashadi uyda. Men kirdim uyda. Qancha? Qanday chiqding? Biz chiqdingmi? Mana chiqolmay. Qancha? Ya, qancha? Mana, yo'q, bitimlacha emas. Yurim, yo'q. Mana, mana. Menga tashlab beru. Mana tashladim betonga. Bo'ldi. Oq beton tashlayman. Oq beton tashlayman. Bo'ldi, rahmat. Oq beton tashlayman. Yana qo'rqitma mani. Yana Qo'rqitmayman. Ochiq Qanday eshitdi? Chiqmadim, blok qo'yib chiqdim. Qarang. Ha, blok. Uy quratimman. Voy bila. Qo'chqor. Ha, i. Bu nima? Tom qilyapsanmi? Ha, tom quraman. Ismini nima yozganman? Ya yana Phaser MBC. Qara nimani yozgan? Phaser MBC. Blok ismini ko'rdingmi? Qanaqa чёткий? Chotkida, chotkida. Aka, nima ismini ko'rsat, o'qib beradi. Mana ikkisi pastda chiq. Akang ko'rsa, buzma, garing yur. Akang nima ko'rsatdi? Qanisi? Uni uyda chiyaman. Aka Tohir ko'rsatyapti. Ha, bo'ldi, mayli, ko'rdim. Qanday? Qanday? Ismimni ko'rsatsin. Hozir kirib olay. Kir tez tez. Eshik ha, mana ekan. Bu yerda emas, bu yerda. Kir. Hozir. Bo'z ko'rishdi. Yuri. Mana. Kitobga qarab turibsan. Ismini o'qing. Aka, ismini o'qing-da. Sizlar o'qing. Po'q deyapti. Phaser MBC. Ko'rdi. Qanday san, братишка? E, qoch. Tohir. E, qocham. E, qochib ketayari yurayim, yolmaman. E, nima yuribsan? E, chiqadi. Mana shundan chiquvdim. Endi buni buzolmay kerak emas. Manga ber. Manga ber, birov ko'ra. Ma. Man chiqaman. Ma. E, chiqma, уже tomini bitirdim. Garang chiqma. Blokani qoqib qo'yay. Uydachiyami? Yo'q. Inventaringga turaversan, keyinchalik menga berasan. Qaysi? Bu Qo'rqitma mani. uyda ichiyaman, garing. Qani yurib. Yana paqillab. Endi sandiq yasab olsam bo'ldi. Yotoqxona topolmayapmiz. Senga yotoqxona bormi? Man ham yotaman, aka, yotoqxona. Birinchi man uxlab olay. Ey, garing. Ikkalamiz ikkita qil. Hozir yana qo'y o'ldirish kerak. Yana qo'y oshxon deydi. Hozir qo'y o'ldirib kelaman. Hey ekan. Yurdi. Bizimda. Uzoqda ekanda safar. Faqat uzoqqa ekan tayyor qolib ketdi. Qo'rq qo'rq qildi. Qayerga ketdi qo'y? Tovoq. Qo'rq qo'rq qildi. Qo'y aytdingki, qo'y qochib ketdi deding. Mana ekan. Xo'roz. O'ldiraymi? Ha. O'ldirdim. O'ldirdim. Go'sht qani? Qani o'ldirdim. Ani yur. Sana inventaringga tushib bo'lgan bo'lmasa. Go'sht yo'q. Go'shti tushgan inventaringga. Ikri. I. Kir. Ikri. Uxlab olay. Qara. Yerga yer yotoqxona bor ekan, qarachi. Qara, rasm qo'ydim. Qanday? Tohir tepadagi nima? Rasm. Rasm? Hı? Obori cho'lami? Bilmayman. Ochib ketaman uydan. I. Hozir yana bitta rasm yasayman. Xulosa. Чёткий bo'la. Och qolasanmi? Mana och qolib xulosa qilyapti. Oq uy ko'rdim, oq uy. He, kida. Bari, bari. He, Qani? bari, bari. He, oq uy. He, oq uy. Ko'rasan, he, ertaga ketib qolasan, mana. He, oq uy ko'rasan, he. Bitta tashay. Qayerda oq? Oq uygami? Hozir ko'ramiz. Tero. Qani? Zo'r. Hech qanday uy yo'qki, garang. Urib chiqaman. Boshqa sirada o'zimni otib chiqaman. Boshqa sirada chiqaman. Keyin zo'r. Obunachilar, pauza bo'lib ketibdi, uzr lekin. Mana bitta ukam bilan o'tiradigan joy qildik. Ovqatlanib o'tiramiz. Bu yoqdan o'qmaymiz, toshlarni olamiz. Qilichimga bitta ovqat pishirib olamiz. Ovqat pishir. Svit qo'ymaymi? Svit qo'yib. Qani tezroq pishib ol. Mana qilib chopib chiqamiz. Ishqilib yeyib tortsin-da. Mana toshlarni chopaman. Endi bu uchiqda yoqqa Ani pishib oladi. Hozir aka. Hozir boraman. Aka bitta go'sht bering. Qila. Ki, men go'sht qovuraman o'z. Ishi o'ynaymi? Ikkita yotoqda qo'ymadingmi? Yo, bular uyda bor. Tashlading. Ma. Bu yoqqa o'tiramiz. Ma ol go'sht. Ye. Yedim. Ay. Issiqqina. ekan, uncha qiyin yo'q. O'zing ham ye. Eshik yopib qo'y, shamol kiradi. Yorug' bo'libdi. A, ana pechka qo'shdim-da. Uy yorug' bo'libdi yopa. Ichida uy yorug' bo'libdi mana. Ha, ittalab tushyapti. A, qara issiqqina. Ana men o'tiraman, man sovqotib ketuvdim. Keyin issiqqina o'tiramiz. Sovuq bilan. Ucha sovuq, ko'cha bu yoq qo'yasa, o'sha sovuqcha. Ko'chasi bo'lsa, обед bo'lsa, ye, ovqat yeyasiz. A, ay oyog'im kuydi. Oyog'im, Issiqqina. oyog'im kuydirib oldi. Ay, oyog'im. Oy, hali qornim to'q ekan. Ovqat yedik. Hali to'q. Tarelka qo'yib qo'y, yopib salfetkaga. Bayroq tepa Ya. chiqdi. Qo'ylab yubordi. Hero tashlab turasan. Kvartira tashlab ketolmay uylar. Ya. Aftas, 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 aftas deyapsizlar aka. Aftas, aftas, da aftas. Tugadi endi, tugadi-ku. Tugamadi akajonim, mehribonim, ayajonim. Uncha qimmatsiz aka. Orzu. Qani sandig'imizni narsalarni solib qo'yamiz. Man tepa yana. Men bir o'zimiz biz. O'rmonga biz. O'rmonga ketamiz. O'rmonga. Qayoqqa ketding? Mana man. Mana chiqaman. Qiynalib chiqaman. Yana bitta uyimiz bo'lishini istaydim. Ha, istaydim man uyim bo'lay. Bunker. Man uyim bo'lay o'sha. Man qayoqqaman? Sen? Qayersan? Uyda chekib olgansan. Qo'chqorlar, chiq! Hayda. Chiq! Qani? Hayda. O'ldir, o'ldir, tez, tez o'ldir. Yuguraman. Ol, kel, kel, o'ldir, o'ldir, o'ldir. Bizga ovqat bu. Xo'roz, xo'roz. O'ldir xo'rozni ham. O'ldirdim, xo'roz. Mana go'sht. Pishirilgan ekan. Pishirilmagan garang. Pishirildi, yedim. Pishirilgan ekan. Nima yeysan? Pishirilgan ekan. Qorning ochganmi? Qani? Yeb bo'ldim. Bo'lmi? Ana nima, ana shuni men, ana shuni menga ber. Kravat yasab beraman. Qara. Ana shundan topsang faqat menga ber. Senga kravat yasab beraman, xo'p? Kontakt. Ber. Mana yerga qo'yaman. Ol, ye. Bu emas. Ye, baqirma ye. Ye. Ben buningni ber. Ol. Pambuk. Menga tashlab ber. Buzil, tez, tez. Ana buzilibdi. Yaqin. Sen buzil. Inni ber. Ma, yerga tashlayman. Rahmat. Bo'l, Deymi? bitta. O'zi bitta edi, ol. Bitta edi o'zi. Ma, ezib tashladingmi? Jinni ezib mana toshdi. Ezib tashlading. Qayoqqa ketolmay. Eshik bormi menga? Mana buni yana oqlamiz nimada? Shida. Go'sht bor menga. Rafinya olma. Ay, go'sht bor, topib. Go'sht beraymi? Go'sht bormi? Go'sht beraymi? Tovuq. Go'sht kerak emas. Xo'roz go'shti. Xo'roz go'shtini shaqit qo'ymayotgancha. Sen beraymi? Och qolgan bo'lsa. 32 o'rinda. Chitga yutalaman. P. Aka real bilan o'ynashmang. Real shu qo'y yutib kelaman, aytaman. V. Real sizdan yutadi. Zo'r bo'ldi qilgan. Ichi bor. Osmonga uchaman. Men uchaman. Qani? Oxirgisi. Oxirgisi. Va uyda ichini qozib chiqaman. Mana yana eshikka qo'y. Mana qilib buzib chiqaman. Toshlarni. Sen tashlab kelaman. Pedro, Pedro, Pedro. Yaxshi. Nomlab chiqdim. Go'sht beraymi senga? Ha. Yo'q, go'sht kerak emas. Go'sht yemam aytgancha. Ya. Tohirmi? Tohir mana. Qo'ylaring bormi? Qo'y, qo'y, qo'y. Mana bunaqa blok yig'ibsanmi? Qanisan? Anaqa bor. A, Eshikni ko'raman. Zo'rlaydi. Eshiklarni ochib qo'y. Eshiklar havo kirsa uydicha. Ketdi. Birdan tosh Tosh kovla, tosh. Mana kovlayapman. Obunachilar, sizlar kanalga obuna bo'linglar. Ya. Va like bosinglar. Assalomu alaykum. Shik. Yotib ko'ray. Mangil ko'raverasan-da, video qilib. Yaxshi ko'radi-da, zo'r ko'radi-da. Yiqasi. Ya qo'chqor. Ya qo'chqor. Bunday bo'lmasin. Yo'la yasaymiz. Yo'la yasash kerak. Anaki uy qurib oldi obunachilar. To'xtada. Ye, ana qara, chop, chop. Ya. Ikkita ovqat, mana ketayotgan taraf. Birovmi? Hadi qo'chqor ikkita odam. O'rib. Ikkita barat. Barat bittasi bor. Sanki bir. Ko'raman. Yo'q, yozilamiz. Adashib qoldim. Ye, ana. Yana Yo'q. Aziz akani so'rabdi. Oppa, bu. Yaxshi. Qandaysan, nima ayam internetda yoqqansandi? Man tarqatganman. Qani ko'ray, ko'rib tarqatganni. Mana tarqatgan. Qanday xabar bu yoqilmaydi, ayam keladi, qilma. Yo'q, Tohir keladi. Tohir. Man opa, man tarqatdim. Yaxshi. Tohir olib keladi. To'xtasang, ana qidiraman. Varaqlar qo'y. Senga divan qazib beraman, yur Mana darslar o'ynay. uyga. Qundaysan, bratishka. Uyga boraman. Bitta. Uyga kiramiz. Men opamni ber. Hozir. Bo'ldi. Mana obunachilar, Minecraftdan chiqaman, ana do'stlar. Xayol o'rayman. Chiqib kelibdi. Yaxshi o'ynayapsan-ki, Meroshoh ikkoving. Men o'ldirib oldim mani. O'ldirmadim. O'ynab turaylik, hop birga. Baqarma. Minecraft. Ha, hozir opam ketdik o'shanga. Yo'qolib qoldim. Ha, senga hozir man divan yasab turaman ungacha. Qani? Chigirib Oppa. divan yasab tur. Poyezd yo'li qilib bersam. Yo'q, nima kerak poyezd yo'li? Ay, kerak poyezd yo'li. Rafinia Daniolmo. Chiqaman, futbol o'ynayman akam. Men sen bilan man qo'shilib o'ynolmayman, Meroshoh. Birga bir o'ynayman, biz o'zi birga o'ynayman. Yo'q, sen mana buni xafa qilma, bu bilan o'ynovi. Uyga borib shuncha futbol o'ynaysan baribir. Ayam telefonda o'ynayman. Ha, o'sha mana bu bilan qo'shilib o'yna. Man bilan qo'shilib o'ynayman. Yomon qiziq kitob YouTube'ga video qo'yaman-ku. YouTube'ga video qo'yasan, sen ham YouTube'ga chiqasan. E boy, подписка ya, uyim qanday chiqdi? Portlatamiz. Senga keyin bu qanday YouTube kanali ochishni o'rgataman. Oh, bonus momento. Qani obunachilar? Televizorga chiqarayotganda o'ziga o'zi televizorga chiqarib, Rafinia. qanday chiqargan? Qani obunachilar? Ana qilamiz. Ukamni opasi telefon so'rab qoldi, shunga hozir beradi. Ukam ularni zerikarli bo'lib qoldi, ukamsiz. Ko'rsatib turadi. 33 ta bittasi 33 ta blok berdi. Kelaman. Kutib tur. Oy, подписчиклар. 240. Tez suv ichib kelaylik. Men ichmayman. Suv yaxshi. Qani? Yo'q, choy issiga, yaxliga. Voy, dadam kelinga. Ha? Bor, uyim hozir yutqizib qo'yaman. Hozir obunachilar. Yaxshi obunachilar. Qani? Kir, hozir chiqadi. Senga 5 metr. Chiqmayapti. Mana. Ha, nima bo'ldi? Hozir. Akam qila ola. Akam bersin. Nima bo'ldi? Nima kerak sizlarga? Hech narsa qilamiz. Bu chiqdi. Yo'q, bilmayman. Aha, подписчик lar. Подписка. Yaxshi. Sizlar esa kanalga obuna bo'ling. Uy, uzr. Uxlaymiz, ha, uxlaymiz. Sanam yotib oldingmi? Ha, uxladik. Sakra. Divanga oldim. Ha, divanga sakraymiz. Подписчик lar, sakraymiz divanga. Ye. Ana sani ham divani. Ya, ayazim. To'xta, ovqat pishirib olaylik-da. Toqqa chiqaman. San uzoqlarga ketma. Uyda atroflariga yur. Ben go'sht bormi? Go'sht yeyman. Mana go'sht pishirilgan. Mana go'sht. Qo'chqor topib ketdim. Qo'chqor topdim. Hera ekan. Qani? Hera. O'ldir. Ora. Mana chiqaman. Chiq. Narsalar o'ldirishlar. Bitta joni qolib ketdi. O'ldi. Go'sht. Go'sht olaman. Go'sht oldim. Senga beraman. Go'shtni. Sen uyga sandiqqa qo'yib qo'yaver. Mana uchta bo'ldi. Men qo'y topib o'ldiraveraman. Ana o'zimizga ovqatlar qilib. Aytgancha bu go'sht dori katta. Dori kattami? Yo, banan. Dori bitta aroq qilaman. Bakka chiqar. Obunachilar, ketdik, bizning mashinamiz bor. Dorimizga bakka chiqar pishaydi. Shudayam aka yeydi. Mana g'isht nima? Mana g'isht. Qaynatayotgan gazni ochaymi? Gazni ochay. Yo'q, gazni ochma. Ovqatlar pishyapti, olma. Olma. Mana ovqat bor. Ovqat olma. Olmadingmi? Mana go'sht bor, go'sht. Go'sht bor. Yana bittasini pishirib olay. Mana go'sht bor-da. Go'sht bormi? Nima bu yoqqa blok qo'yding? Mana go'sht, mana go'sht. Aqlingga oyog'im. Ha. Ana unga qo'y, nima edi? Sandiqqa. Mana qani? Ochdi. Ana shunga qo'y. Qani? Qani chiqaman? Qaysi bosadi? Mana buni bosasan, qara. O'sha narsani ustiga bossang, bo'ldi, tiqasan. Kerakli narsani sol. Mana bu kerak emas. Mana bu ovqat kerak. Dori kimi? Bu ham kerak. Bo'ldi. Chiq sandiqdan. Chiqdi. Ovqat pishibdi. Ovqat pishibdi. Balki. Yo'q. Tiyinma ichidagi ovqatlar. Yopdi. Zaten yok, ochib qo'ygan. Mariya qo'chqor topdim, qo'chqor olib keladi. Qo'chqor. Mayli, olib kel. Suyaz. O'zimizga narsalar yasab olmadik-da haliyam. Shaxta. To'xta. Shaxta. Men shaxtaga borib kelay, xo'p. Shaxtaga borib kel. Hey, lekin oling kitob, qaytyapman san uyga. Sen uyga o'tirib tur. Ben uyni oldim. Biron nimalar ovlab tur. Men shaxtaga kiraman-da narsalar olib chiqaman. Buyoqqa kel bu qo'li. Regasida qo'lga tushdi. Kel, bu yoqqa kel. Qo'lga. Bu yoqqa. Oshib ketdi. Qo'ymi? O'ldirdim. Mana. Nimani o'ldirding? Qo'chqor. Sen anavni kel shaxtaga. Shaxtaga qani? Ana uyni orqasi. Daniyorlar. Katta. Uyni orqasida eshik bor-ku. Ha, Ana shu yoqqa kirib ketdim. Ana shu yoqqa kirib ketdim. Ismim ko'rinyapti-ku. Ha, regasan. Yana g'ishtlar bormi? Tepaga chiqib ketib Tepaga chiqib. Hozir to'qqa chiqib. Uyni boqildi. Bezat deydi. Pastga tushdingmi? Oyog'ingni. Qasa. Qaqasa. Hey, regasan. Boqilasan yoqqa. Toshga o'layman, ko'mir topmoqchiman. Podval kimi? Podval qilaman. Podval emas, ko'mir topmoqchiman. Bizga kerak bo'ladigan narsalarni topmoqchiman. O'q bilan urildi. San ham ana shu yerda qozib tur. Mana kelka bilan, men bu bilan qozi. Ha, qo'li bilan qozib. Qara. Bolg'a bilan qoziyman. Bilan qozib bo'lmay to'xtasang. Anavi beray. Ana nima bormi kelkang? Pichoqla. Kirkamga tashlab beraman hozir. Sen kovlab tur. Ha, qora. Man kirkam tashladim, kovla. Qara. Man ini ama. O'zingga bor-ku. Ya. Qani to'xta. Zo'r qilay. Manikin qaytarib ber. Ol. Mana shuni bosib tur. Ha, bo'ldi, rahmat. Bo'ldi, qazuymiz. Tushundingmi degani? Ha. Kibrit qiladi. Va kibritga uzoq boradi. Va sal yetib boribdi. Kibrit teshib boradi. Asal tarafga boradi. Qaysi tog'? Satr tog' qo'rqib. O'chib ketdi. Nereye to'rt kirib ketibsan aka, jiddi. Qo'rqib ketadi baba. Jiddi. Qo'rqib ketibsan baba. Qaysi bosadi? Boshqa taraf qo'rqib ketib ketdi. Biroq qo'l babada. Garanti. Lep qo'rqib ketdi. To'xtama, qo'rqama. Qo'rqib keldim. Qo'rqib keldim. Kelgan. Qazi. Qazi qo'l qo'lmaydi. Sendan ko'p kovladim. Bir ki Bir bo'ldi. stakon 17 ta kovladim. Ki bo'ldi bo'ldi yalog'i. Bilaman. Qanday chiqamiz? Hozir tosh kovlab olaylik mana. Chiqchi bor. Chiqaman qani. To'g'ri ketdi. Mana Ko'l ketdi. Qo'rquv qo'rqinchliga chiqdi. Va chiqaman qo'rqinchliga. Qo'rqaman. Qo'rqma, mana shu yoqqaman-ku. Pastga tush. Haydasan. Pastga tush. Chiqibsan. Devor, mana devorni oldi borda. Qarab turaman joyida. Ha, bo'ldi, bilaman. Devor oldi keldi. Yer chiqadi. Bak tepada yoraman tepada. Başa qo'tir tepada. Başa qo'tir tepada yoraman. Qara, başa kida. Ana chiqolma. Mana boraman. Başa qavoda. Başa qavoda. Chiqaryapti. Ketdik. Hozir. Yaxshi keladi. Bitta o'pay. Ture. Nima qil? Beg'dan. Ovqatlar. Ketdik. Yaxshi. Kompyuterlar kelaylik ketdik. Ya suv soladi hammaga. Qaravaga suv soladi. Ya qaziyapti. Qo'ymamiz telefonni. Nima-ki? Olay. Ha? Paravoga suv soladi ye. Yur bu yoqqa. Wi-Fi o'chir tohir, o'chir Wi-Fi. Wi-Fi ishlatayotgan o'g'lim. Mana bu yoqqa, mana. Chapga kelib kel. Qani. Mana, mana bu yoqqa, mana, mana bu yoqqa. Merosjon, mana bu yoqqa qara, mana unga soladi, qara. O'tirdim. Keyin beri o'ynaymiz. Beridan keyin o'ynaymiz. O'yna telefon. Hozir. Tarqatmayman. Xola. Xola. Baklashga kerak 5 litrlik. Qani. Ture. Chiroqlar. Seni kutyapman. Men Wi-Fi tarqatayotganimni o'zim o'ynayapman.